4 yildan beri bitta kiyimda yuraman. Oilangizga ku umuman e'tibor bermaysiz. Uyga qachon pulab kelasiz o'zi? Charchab ketdim hammasidan. Qachongacha erkak kishining ishini o'zim qilaman? Menga qara, ishlasang ishla. E kemasang ham roziman, tushundingmi? Sandagi ishchi kerak emas menga. O'rta, shuni choyxonaga boshqa chaqirmaylik. Ne unaqa do'sa? E nuqul muammosi bor. Qachongacha pulni biz to'laymiz? Nima bu? Bu mu? Bu Basra kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan eshik duo. Har eshik ochilib yopilganida 60 xil duo o'qiydi. Eshik duo. Zo'r narsa. Mayli dajon, siz yaxshi borib keling. Eshikni tez-tez ochib yopib tur. Xo'p bo'ladi. Duo bilan ochilgan eshik faqat yaxshilik olib kiradi.